Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, obunachilarimiz. Sizlarga mana bu lagadan bo'lgan firmamizni ko'rsatmoqchiman. Buni 1 metr hozirgi kunda 190 mingga tayyor bo'lyapti. Kraskalangan holatida 20 ming so'm ustiga chiqar ekan, akalar. Kraskachilar shu narxga ishlar ekan. Ustiga o'zlari kraska sepib, uni chiroyli holatga keltirib berib ketishdi. Sizlarga hozir yana boshqa chiroyli bir firmani ko'rsataman. Akalar, 5 ga 5 dan bo'lgan variantimiz bu hozirgi kunda ajoyib trenddagi material. Konteynerda o'sha лист i bukilgan profil. Shundan qilinyapti. 13 metrga без ustun. Orqa tomoni mana уклон i 180 ko'tarilgan. Akalar, bularda стена si, ya'ni profilli devori 2 2 bo'ladi. Mana shunaqa xizmatlarimiz bor. Mana ko'rib turibsizlar. Chiroyli holatda chiqyapti. Kimgadir shunaqa firmalar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Mana навес imiz o'zimiz yasab berganmiz. Mana shu holatda chiqdi. Bu 4 ga 4 varianti, akalar. 4 ga 4 variantimiz 1 metri 120 ming so'mga chiqadi. Bular 140 ming so'mdan chiqadi, akalar. Kichikroq firmalar ham bor. Xizmatlarimiz ko'p, bemalol telefon qilsalaring bo'ldi, akalar. Videomiz hali davom etadi, akalar. Videomiz yerda davom etadi, akalar. Arzonchiroq firmalarimizni sizlarga ko'rsatib qo'yaman. 4 ga 4 variantimizdan qilingan. Mana ichi P profil, ya'ni P simon qilib bukilgan profilimizda o'sha лист i konteyner o'zini лист idan qilib beryapmiz, akalar. Hozir bu 15 metrga cho'qqisi 2 metr ko'tarilgan. Kimlarga shunaqa firmalar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Bundan tashqari oddiyroq, kichkinaroq firmalar ham bor, ko'rsatib qo'yaman. Mana, akalar, kichkinaroq joylar uchun, навес lar uchun ajoyib holda bo'lay turgan 4 ga 4 variantimiz hozirgi kunda 120 ming, 115 ming. Ichida materiali ketishiga qarab narxlari o'zgarib turibdi, akalar. Bemalol aloqaga chiqib so'rasalaring bo'laveradi. Undan keyin bunaqa kichkinaroq firmachalarimiz bor. Bular 25lik eng kichkinasi. Mana bulari, mana u kattarog'i 40lik firmalarimiz. Mana сварка larga o'zlarini baho berib qo'yasizlar, akalar. Keyin mana bunaqa ustunlarimiz bor. Kimlarga shunaqa ustunlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib so'rasalar ham bo'laveradi. Mana oralarimiz X variantdagi, сварка lari ajoyib chiqqan, akalar, e'tibor berasizlar. 30lik firmamiz. Bularni 1 metri 170 ming so'mdan boshlanib 220 minggacha boradi. Asosan butun tepasida bitta choki bor firmalarimiz o'sha 170 mingdan boshlanib 220 minggacha to'xtaydi, akalar. Mana bu ustunliklarimiz bor, akalar, hamma uchun kerak bo'ladigan narsa. Bu firmalarimizni 100 ming atrofida chiqadi narxi, akalar. Bemalol aloqaga chiqsalaring bo'laveradi. Kimlarga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib so'rasalaring bo'laveradi. Nomerlarni qo'yib qo'yamiz, akalar. Keyin manzilimiz Farg'ona viloyati, Bo'yli tepani Qoratepa qishlog'idan bo'lyapti. Kimlarga agar manzil kerak bo'lsa, bundan boshqa xizmatlar kerak bo'lsa, tom yopish xizmati bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib gaplashaveramiz, akalar. To'lovlar siz istagan usulda bo'laveradi. Kimga kerak bo'lsa, Vital Biznes kanaliga obuna bo'lib qo'yasizlar, akalar. Yangi videolarimiz inshaalloh bo'ladi. Bizni videoda kamchilik, nuqsonlarga e'tibor bermaysizlar, akalar. O'zimiz ustamiz, bloger emasmiz, shuning uchun kamchiliklariga e'tibor bermay turasizlar, akalar. Obuna bo'lib qo'yamiz. Hammalaringga rahmat.